я пришел на нас, подгоняемся и так далее. Hozir rossiyacha qilamiz, hozir kelinlari o'ndan birga nima bo'lar, 5 minut rasmiyga qilamiz, azni patalkaymiz, 2 raund, bittashga 2 raund, 1 raund, lap, 2 raund, lap, almashib, almashib qolamiz. Qanaqa to'xtay qolgan bo'lsa, qanaqa urush biladigan bo'lsa, shu qoladi. Imonlar bo'lib, qanaqa. Savollar bormi? Sizlarda bormi gapinglar? Shu, давайте. Давай, время пошло. I love you.